بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulullah. Ahli kitob suygan go'sht yeyish joizligini bilamiz, lekin murtad inson suygan go'shtni yesa bo'ladimi yo'qmi? Murtad suygan go'shtni yemaydi. Alloh taolo bizga ahli kitoblarnikini ijozat berdi. Ahli kitoblarki ular adashgan aqidada bo'lgan kitob yoki Tavrot ya'ni Injilga ergashgan insonlar. Ta'amul ladina utul kitaba halul lakum. Ahli kitob bo'lganlarning taomi sizlarga halol dedi. Lekin murtadning taomi halol emas. Bunga ijmo bor. Bunda hech qanday ixtilof yo'q. Haqiqatda bir inson murtad bo'lsa, uni taomi suygani, ya'ni bizga halol emas. Chunki murtad Rasululloh hadisda aytganlarki, "Man baddala dinahu faqtuluh." Dinini o'zgartirgan odamni o'ldiringlar deganlar. Murtad hayotda yashashga haqqi yo'q odam. İslomga kirib, keyin uni oyoq osti qilib chiqqandan keyin bu inson hayotda yashashga haqqi yo'q odam. Ammo yahud nasroniy bo'lsa, hayotda yashashga haqqi bor, agarchi islomga kirmasa ham. Ular masalan islom hukumatı ostida jizya to'lab yashayveradi. Alloh taolo oyatda aytganidek, "Hatta yu'tul jizyata an yadin va hum sog'irun." Ular xor holda jizya bergunlarga qadar urush qilinglar dedi. Ya'ni ular jizya berib yashashi mumkin. Ahli kitoblar, yahud nasroniylar. Ammo islomga kirib, undan chiqqan odam bu yashashga haqqi yo'q. Bundan dalolat chiqadiki, islomga kirib undan chiqqan odamning holi og'irroq bu yahud nasroniyning holatidan, shuning uchun uni suygani halol bo'lmaydi. Shuning uchun mana Makka mushriklarini suygani halol bo'lmagan. Makka mushriklar ham murtad hukmida, chunki ular ham Ibrohim alayhissalom dinidamiz deb unga kirib, keyin shirk qilib murtad bo'lgan bo'ladi. Vallohu alam.